Chilonzordagi daraxt kesarlik voqeasi. Tanqidga olingan maktab darsliklari mualliflari davlat rahbariga video murojaat yo'lladilar. O'zbekistonda nogironligi bor fuqarolar qanday lavozimlarda ishlashlari mumkin? Ro'yxatda e'lon qilingan 15 ta davlatning Shanghay hamkorlik tashkilotidagi o'rni. Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo o'z jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor qiladi. O'zbekistonda nogironligi bo'lgan fuqarolar uchun qanday lavozimlarda ishlash mumkinligi aniqlashtirildi. Ma'lum qilinishicha, ro'yxatda 70 ta mehnat turi bo'yicha 700 dan ortiq kasb, hunar va mutaxassisliklar bo'lib, endilikda nogironligi bor fuqarolar, misol uchun, tovarshunos, ekspert, shifokor mutaxassis lavozimlarida ishlashlari mumkin. Ular uchun maxsus binolar qurilishi takliflari ham berilgan bo'lib, ularning ushbu binolarda ishlashlari uchun turli qulayliklar yaratilmoqda. Masalan, kirish-chiqish eshiklari, eshik tutqichlari, dastaklar, jo'mraklar ishlashini nazorat qiluvchi tugmalarni kamida 1 metrdan oshiq bo'lmagan balandlikda o'rnatish lozimligi taklifi berilgan. Bundan tashqari hojatxonalar va lift kabinalarida maxsus dispetcher tugmalari ham o'rnatilishi aytilgan. Shanghay hamkorlik tashkiloti sammiti shu yilning 15-16 sentyabr kunlari Samarqandda o'tkaziladi. Ushbu sammitda qatnashadigan 15 ta davlat ro'yxati prezident matbuot xizmati tomonidan e'lon qilindi. Birinchi navbatda tashkilot a'zolari 8 ta davlat rahbarlari ishtirok etadilar. Bular O'zbekiston, Rossiya, Hindiston, Xitoy, Pokiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston davlatlari. Bundan tashqari Belarus, Eron va Mo'g'uliston davlat rahbarlari kuzatuvchi sifatida qolaversa, Turkiya, Turkmaniston, Ozarbayjon va Armaniston davlat rahbarlari mehmon sifatida ishtirok etadilar. O'tgan davr mobaynida tashkilotga raislik qilgan O'zbekiston e'tiborini transport kommunikatsiya, raqamli transport formatsiya, yashil iqtisodiyot, savdo va iqtisodiy aloqalarga qaratdi. Toshkentning Chilonzor tumanida 58 tub har xil mevali va manzarali daraxtlar noqonuniy ravishda kesib tashlangan. Ushbu voqea 7 sentyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlardan so'ng Davlat ekologiya qo'mitasi tomonidan o'rganib chiqilganda, rostdan ham mazkur miqdordagi daraxtlar tak tomiri bilan kesib tashlanganligi ma'lum qilingan. Daraxtlar Dreamhouse Troy MJJ hududida joylashgani uchun avvaldan ekologik qo'mita tomonidan to'liq xatlovdan o'tkazilgan edi. Qurilish kompaniyasi daraxtlarga ziyon yetkazmaslik haqida kafolat xati berganiga qaramay, daraxtlarni kesib, O'zbekiston o'simliklari dunyosiga qariyb 800 million so'm zarar olib kelmoqda. Daryoning mahalliy muxbirlari xabarlariga ko'ra, darsliklar sifati haqidagi fikrlarga nisbatan darsliklarning mualliflari davlat rahbariga maxsus video murojaat yo'lladilar. Ushbu video murojaatda Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti hamda Respublika ta'lim markazi muallif xodimlari qatnashgan. Ular o'z murojaatlarida darsliklar yangilanishi, kitoblar yaratilishi umuman ta'lim tizimiga manfaatlari to'qnashayotgan amaldorlar ham ijtimoiy tarmoqlarning faol ishtirok ishchilari ham aralashmasligi, balki zamonaviy tendensiyalar, metodlar bilan ishlaydigan mutaxassislar ularning mehnatini baholashlarini so'rashgan. O'z o'rnida mualliflar darsliklar mazmuniga nisbatan salbiy fikrlarga chek qo'yilishi va bu borada tashabbuskorlar bo'lsa, sog'lom raqobatga chaqirishgan. Ushbu masala bo'yicha yurtdoshlarimiz o'z muammolari yoki yechimlarga takliflarni maxsus botga ham yuborishlari mumkin. Daryo kundaligida sizlar bilan Oysanam G'ulomjonova bo'ldi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishda davom eting.